Assalomu alaykum. UzBlog YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Kamina Quvonchbek. Bugun sizlarning e'tiboringizga Toshkent shahrining Yangi hayot tumanidan, ya'ni Sergelida joylashgan bu xonobot emas, Qo'yliq 6 emas, именно Sergelida joylashgan Do'zlik mavzisidan keyin mahallada joylashgan 2.5 sotikdan iborat katta hovlini ko'rsatib o'tamiz. Bu yangi hovli bo'lib, yaqinda qurib bitkazilgan. Va hozir Toshkent shahrida eng katta shaxsiy, ya'ni chastniy bozorlardan biri bo'lgan Index bozoriga juda ham yaqin joyda joylashgan mahalladagi xonadonimiz bo'ladi. Biz hozir hovlidan xonadonning ichiga kirib, mana shu to'liq shart-sharoitlarni ko'rsatamiz, undan so'ng esa hovliga chiqamiz va mahallani ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yangi qurilib kelayotgan mahalla. Mahallada hamma shart-sharoitlari bor, yo'llari asfalt qilib qo'yilgan. Demak, xonadonga hovlidan kirib kelganimizdan so'ng biz hozir turgan joyimiz hol qismi bo'ladi. Ya'ni universal xonamiz. Hol qismining o'zi jami bir 18 kvadrat metrni o'z ichiga oladi. Patologlari juda baland qilib qo'yilgan, natijadagi patolog tortib qo'yilgan, 2 qavatdan qilib qo'yilgan. O'rtada qandil o'rnatishlar uchun sharoitlari bor, tovushli svetiliklar qilib qo'yilgan. Televizor o'rnatishligi uchun mana bu devorda antenna vhodlari va rozetkalar ham chiqarib qo'yilgan. Bu hozir hol qismimiz bo'ladi. Juda ham kattakon va holdan xonadonga kirib kelganimizdan so'ng holdan chap tomonga o'tadigan bo'lsak, bizda umumiy oshxonamiz joylashgan, mana shu xonadondagi katta oshxonamiz kenggina qilib qo'yilgan, atroflari aboy qilingan va mana patologlarga ham e'tibor bering, juda ham go'zal holatga keltirib qo'yilgan. Mana bu esa kafildan qilingan farchi qismlari bo'ladi. Va bu yerda ham shu qandil o'rnatishlar uchun sharoitlar bor. Xonadonda hamma xonada cho'pli pol tizimlari mavjud, polga tarkib yotqizib qo'yilgan, radiatorlar ko'rib turganingizdek shart emas, ya'ni cho'pli pol orqali xonadon isitiladi. Hovliga qaragan plastik profilli derazalar o'rnatib qo'yilgan. Bu bizning oshxonamiz bo'ladi. Demak, hovliga qaytib chiqdik. Davom etadigan bo'lsak, birinchi qavatda bitta katta mehmonxona va bitta katta yotoqxona joylashgan. Undan tashqari, mana bu tarafida esa sandvichli xonasi joylashgan. Va mana bu tarafdan esa xonadonning ikkinchi qavatiga ko'tarilishimiz mumkin. Xonadon 2 qavatdan iborat. Demak, to'g'riga o'tib, hozir mana o'ng qo'ldagi yotoqxonamizni ko'rsatamiz. Mana shunaqa yotoqxonamiz mavjud. Kengini ko'rib turganingizdek, bu ham bir 18 kvadrat metrlarni o'z ichiga olsa kerak. 2.5 metrga 7 metrni tashkil qiladigan orqa hovlisi ham bor va mana shu orqa hovlisiga qaragan derazalar o'rnatib qo'yilgan. Bu yerda mana to'pli poldan tashqari mana bu joyda radiator ham o'rnatib qo'yilgan. Xohlasangiz to'pli polni o'chirib radiatordan ham foydalansangiz bo'ladi. Atroflari aboy qilingan, polga tarkib yotqizilgan va mana bu esa MDF eshiklari bo'ladi. Balangini mana shunaqanki MDF eshiklar ham xonadonda o'rnatib qo'yilgan. Bu bizning hozir birinchi qavatda joylashgan yotoqxonamiz edi. Endi esa uning yonidagi va orqa hovliga chiqish imkoni bo'lgan eshigi bor bo'lgan mehmonxonamizga kirib kelmoqdamiz. Mana shunaqanki mehmonxonamiz bor. Juda ham go'zal. Bu ham bir 18-20 kvadrat metrni o'z ichiga oladigan mehmonxonamiz. Antenna vhodlari mana bu devorda ichidan o'tkazib qo'yilgan, ya'ni televizorni mana shu joyga o'rnatsangiz bo'ladi. Bu yerda ham to'pli pol tizimlari bor. Bu esa patolog qismlari bo'ladi. Endi esa orqa hovlisini ham ko'rsatib o'tamiz. Alyumin profil eshiklar o'rnatilgan ekan. Bu esa orqa hovlisi. Ya'ni 2.5 metrga 7 metrni tashkil qiladigan orqa hovlisi. Bemalol bu joyda ortiqcha buyumlaringizni saqlab qo'ysangiz bo'ladi yoki juda ham go'zal holatga keltirib, yam yashil qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana bu ko'rib turgan tuyningingiz bu yopib beriladi. Xonadon egalari mana shu devorning orqa tarafida joylashgan xonadonda yashashadi, o'zlari uchun tuynik qilib qo'yishgan. Xonadonni sotib oladigan bo'lsangiz, bular hammasi yopilib ketadi. Bu hozir birinchi qavatda joylashgan mehmonxonamiz edi. Endi esa umumiy sanozil xonasini ko'rsatib o'tamiz.
Xonalarga e'tibor bergan bo'lsangiz, katta-katta va undan tashqari mana bu sanuzel xonasi ham kengina katta-katta qilib qo'yilgan, atroflari kafeldan qilingan. Demak, kirganimizda o'ng qo'limizda rakvina, to'g'rida vanna va mana bu joyda unitas joylashgan. Bu yerda ham cho'pli pol tizimlari mavjud. Juda ham go'zal bo'lgan smesitsiyalar o'rnatilgan ekan. Xonaga mos keladi. Bu hozir bizning birinchi qavatimiz edi. Birinchi qavatda holdan kirganimizda hol, uning yonida oshxona. Bu taraflariga o'tadigan bo'lsa, chap qo'limizda mehmonxona, o'ng qo'limizda esa kattalar yotoqxonasi joylashgan va bu tarafta sanuzel xonasi bor. Orqa hovliga chiqishning imkoniyati bor. Endi mana bu joydan o'rtadan ikkinchi qavatga ko'tarilamiz va ikkinchi qavatdagi shart-sharoitlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shunaqangi aylanma zina qilib qo'yilgan. Xavfsizlik uchun mana temirdan panjaralar qilib qo'yilgan ekan, xromdan qilingan ekan, gap yo'q. Mana ikkinchi qavatga ham ko'tarilib bo'ldik. İkinci qavatga ko'tarilganimizda mana shu koridor orqali xonalarga kirishimiz mümkün. Ko'tarilganimizdan so'ng o'ng tomonda bitta yotoqxona, bu tarafta yana bir yotoqxonamiz joylashgan. To'g'riga o'tadigan bo'lsak, umumiy sanuzel xonasi, bu tarafta yana bir yotoqxona va bu tarafta ikkinchi qavatda joylashgan mehmonxonani joylashtirishimiz mümkün bo'lgan xonamiz va balkoni ham mavjud. Demak, to'g'ridagi mana bu bizning umumiy sanuzel xonamiz, bu ikkinchi qavatda joylashgan umumiy sanuzel xonasi. Demak, mana bu tarafida rakvina, bu tarafida unitaz va dush xona uchun sharoitlar qilib qo'yilgan. Bu tarafga yuradigan bo'lsak, mana orqa hovlisiga qaragan forschkali derazalari, ya'ni bu nimaga baland qilingan? Qo'shnining xonadoni ko'rinmasligi uchun baland qilib qo'yilgan. Mana bu joy uchun garderob uchun ajratib qo'yilgan, bemalol mana shu joyda garderobni yasatsangiz bo'ladi. Bu tarafda yana bir yotoqxonamiz. Juda ham katta va kengina qilib qo'yilgan, ko'rib turganingizdek. Bu ham yana bir yotoqxonamiz. Yotoqxonalar sonini ko'rgan bo'lsangiz kerak, mana shu ikkinchi qavatning o'zida 3ta yotoqxona. Agar mana buni ham yotoqxona deydigan bo'lsak, 4ta yotoqxona. Pastda 5-chi yotoqxonamiz bor. Undan tashqari bitta kattakon zalimiz bor. Xol bor. Xonalar soni juda ham ko'p va yetarli. Bu hozir mana ikkinchi qavatda joylashgan mehmonxonamiz. Va bu yerdan xonadonning balkoniga ham chiqishimiz mumkin. Mana bu esa balkon qismlari bo'ladi. Aslida mana bu 2ta xonadon qurilgan bo'lib, aslida 3ta bo'lgan, birinchi xonadon sotib bo'lingan, o'rtada bir yana bir sotiladigan xonadon va mana bu xonadonimiz bor. Demak, mana bu hovli maydoni bo'ladi. Chornova atzalka holatida turibdi. Finishni chornova atzalka. Ustidan bemalol mana bu bo'yoqlardan foydalangan holda xonadon juda ham go'zal holatga keltirib olishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, yangi mahalla, eski uylar pashti yo'q, hammasi yangi qurilgan uylar bo'ladi. Bu Toshkent shahrining Yangi Hayot tumani. 2.5 sotikdan iborat 2 qavatli xonadonimiz. Undan tashqari podvol qismlari ham bor. Agar sizga podvol juda ham katta joy kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu xonadonning teng yarmi podvolga ajratib qo'yilgan. Bularni ham video orqali ko'rishingiz mumkin. Demak, eng qiziqtiradigan masala xonadonning narxi nech bo'ladi? Xonadonning narxi 98 ming dollarga baholanmoqda va uy egalari bilan to'g'ridan-to'g'ri gaplashib, mana shu xonadonni savdolashib sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, hozir biz hovliga qaytib chiqamiz va hovlidagi sharoitlarni ham ko'rsatamiz. Demak, azizlar, biz hozir xonadonning ichidan hovliga qaytib chiqdik. Mana shu 2 qavatli inshootni to'liq ichkarisini ko'rsatib bo'ldik va orqa hovlisini ham ko'rsatdik. Mana shu xonadon, bu tarafida esa hovli maydoni. Xonadonga kirib kelishda kattakon temir darvozalar o'rnatilgan. Bemalol 2-3 ta avtomobilni mana bu joyda joylashtirishimiz mumkin. Yashil maydon uchun ham daraxtlar ekishlar uchun joylar qoldirib ketilgan. Xonadon pishirg'ichdan qurilgan. Demak, mana bu oldi tarafi, ya'ni hol qismi va oshxona qismining osti to'liq podvol qilib qo'yilgan. Demak, hamma shart-sharoit, elektr simlari, gaz, svet, suv, tepli pol tizimlari hammasi ulab qo'yilgan.
va tomlari esa profnasteldan yopib qo'yilgan. Endi esa hozir mahallaga chiqamiz va mahallani ham ko'rsatib o'tamiz. Bu esa mahallamiz bo'ladi. Yo'llar asfalt qilib qo'yilgan ko'rib turganingizdek. Katta yo'l orqali mana bu joydan kirib kelamiz. Va mana bu xonadonimiz. Xonadonning oldidan ariq ham oqib o'tgan. Mana shu joydan ariq ham oqib o'tgan xonadonning oldida. Xonadon sizga ma'qul keldi degan umiddaman. Toshkent shahrining Sergeli tumanidan uy qidirgan do'stlarimizga bu yangi xonadon. Yangi hayot tumanida joylashgan 2,5 sotikdan iborat. Xonalar soniga to'xtaladigan bo'lsak, holni qo'shib hisoblamaganimizda birinchi qavatda 2 ta xonamiz, ikkinchi qavatda 4 ta xonamiz. Holsiz 6 ta xona bor. Hol bilan 7 ta xona bor. Bitta oshxona, 2 ta sanuzel. Undan tashqari pastki taraflari podvol qilib qo'yilgan xonadon. Xonadonning ichi to'liq bitqazilgan, hovlida esa chorniy modelka holatida turibdi. Hovliga ozgina bezak bersangiz bo'lgani. Sizlar bilan UzBlog YouTube kanal va Kamina Quvonchbek bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr.